Kafe, restoran, bar yoki do'konlarning nimasiz kuni o'tmaydi yoki ishi yurmaydi? Albatta, sovutish agregatlarisiz. Bu agregatlar meva va sabzavotlar, muzqaymoqlar, qandolatchilik mahsulotlari, go'sht mahsulotlari saqlanadigan omborlarni sovutadi. Demak, aynan sovutish agregatlari va texnologik uskunalar sifatli oziq ovqat mahsulotlarini qandoq bo'lsa shundoqligicha, ta'mi va foydali xususiyatlarini saqlab qolgan holda iste'molchiga yetkazib berish imkonini beradi. Bundan anglash mumkinki, aynan agregatlarni ishlab chiqaruvchi kompaniya qanchalik muhim ahamiyatga ega. Bugungi kunga qadar sovutish agregatlari yurtimizga tashqaridan import qilib olib kelinayotgan edi. Endi esa ular o'z yurtimizda, O'zbekistonda ham ishlab chiqarilyapti. Ammo faqat bitta kompaniya tomonidan. U ham bo'lsa Comfort Cool System kompaniyasi. Компания была основана на базе узбекско-китайского совместного предприятия. За короткий период времени продукты Comfort Cool System, в числе которых конденсаторы, испарители и теплообменники, приобрели большую популярность на рынке под брендом UCS. Ushbu sifatli agregatlar Xitoyning taniqli Kaideli zavodi texnologlari tavsiyasi asosida hamda shu zavod bilan hamkorlikda avtomatlashtirilgan texnikada 30 dan ortiq ilmiy va texnik xodimlar nazorati ostida chiqarilayotganini alohida aytib o'tish darkor. Umumiy ishlab chiqarish quvvati yiliga 6500 donani tashkil etadigan mazkur kompaniya qurilmalari birinchidan sifatli, ikkinchidan arzon va nihoyat kam energiya sarflaydi. Bizning kompaniyamiz O'zbekiston bozorida 5 yildan ortiq muvaffaqiyatli faoliyat yuritib kelmoqda. Ishlab chiqarish jarayonidagi eng so'nggi texnologiyalardan foydalanish, yuqori sifat va mahsulotimiz uchun kafolat bizning raqobatchilardan ustunligimizdir. Buni anglagan ko'plab ishbilarmonlar bugungi kunda bizning mahsulotlarimizdan o'z faoliyatlarida unumli foydalanib kelmoqdalar. Экспортные показатели в 15% служат этому доказательством. Кроме этого, в новом году планируется экспорт в такие страны, как Афганистан, Таджикистан и Туркменистан. Yangi yilda muvaffaqiyatli biznesingizni Comfort Cool Systems ishonchli uskunalari bilan boshlang.